muvaffaqiyatli odamlar hatto qilishga farzandlariga ham aytaylik ishchilariga ham imkoniyat berish kerak o'sha xatoni qilishga. Faqat kontrol qilish kerak, o'ldiruvchi xatoga aylanmasin. Masalan, siz farzandingizni osh pishirishini o'rganishini xohlasangiz, zo'r oshpaz bo'lishini xohlasangiz, agar sizda shunday qo'rquv bo'lsa-ki, hozir bu masalliqlarni nobud qiladi, hozir oshni shovlaga aylantiradi degan qo'rquv bo'ladigan bo'lsa, siz hech qachon farzandingizni oshpaz qila olmaysiz. O'zingiz ham oshpaz bo'la olmaysiz agar o'zingiz oshpazlikni o'rganayotgan bo'lsangiz. Mana shu xatoliklarni biz o'stiruvchi xatolar deymiz. Va mana shu joyda imkoniyat berish kerak xato qilishga. Bu ishchingiz bo'lsin, farzandingiz bo'lsin, balkim o'zingiz bo'lsangiz. Endi o'ldiruvchi xatolar bor. Masalan, farzandingiz birinchi marta osh pishiryapti-da, siz butun to'yxona odamlarni chaqirdingiz-da, to'y o'tkazyapsiz-da, bo'ldi xato qilsa, xato bu yaxshi, xato qilsang o'sishingga, maqsadingga erishishingga bir qadam desangiz agarda, katta qozonda 500 kishini, 1000 kishini chaqirib osh qiladigan bo'lsa, bu tochni o'ldiradigan xato bo'ladi. Birinchidan, oshingizni hali bilmaysiz qanaqa bo'lishini, uni yegan odamlar kasal bo'lib, biron bir narsa bo'lishi mumkin. Va korxona bo'lsa korxona yoki reputatsiyangizga ham ta'sir qilishi mumkin obro'yingizga. Shuning uchun unaqa o'ldiruvchi xatolar qilish kerak emas-da.